Oliy Majlis Qonunchilik palatasida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi fraksiyasi tashabbusi bilan navbatdagi hukumat soati bo'lib o'tdi. Unda mamlakatimizda chorvachilik sohasini rivojlantirish, veterinariya xizmatlari ko'rsatish sifatini oshirish va yaylov yerlardan samarali foydalanish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlarning natijadorligi to'g'risidagi masala muhokama qilindi. Kun tartibidagi masala yuzasidan deputatlarning savollariga qishloq xo'jaligi vaziri javob berdi. Qayd etilganidek, so'nggi yillarda mamlakatimizda chorvachilik tarmog'ini jadal rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Natijada chorvachilik mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi sezilarli darajada oshdi. Xususan, 2025-yilda chorvachilik mahsulotlarining yalpi qishloq xo'jaligidagi ulushi 53% ni tashkil etgan. Bu ko'rsatkich 2017-yilga nisbatan 4,1 barobarga o'sgan. Vazirning aytishicha, bugungi kunda ichki bozorda go'sht narxini barqarorlashtirish maqsadida zarur choralar ko'rilmoqda. Mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan yetishtirilayotgan sut va tuxum mahsulotlari esa ichki ehtiyojni to'liq qoplab bermoqda. Biroq deputatlar tomonidan go'sht va sut mahsulotlari tan narxini tushirish, chorvachilikda ozuqa bazasini shakllantirish, yaylovlar degradatsiyasini oldini olish kabi masalalar o'rtaga tashlandi. Birinchi navbatda bu bugungi kunda chorvachilikni, veterinariya sohasini, yo'l xaritalarini va aynan bu borada o'sha raqamlashtirish masalalari ko'rildi. Shu bilan bir qatorda bugungi kunda o'sha chorva sohasida keng tarqalgan kasalliklarga vaksina masalalari ham ko'rildi. Bir yil davomida 1103 ta katta loyiha amalga oshirildi. Bu 503 trillion so'm bunga mablag' yo'naltirildi. Eng asosiy masalalardan biri bu chorvachilik sohasini sanoatlashtirish masalasiga qaratilgan bo'ldi. Shuning uchun bir qator masalalar qo'yildi va bu bizni O'zLiDeP partiyasini doimiy nazoratida turibdi. Vazir deputatlar tomonidan ko'tarilgan barcha savollarga batafsil tushuntirishlar berib o'tdi. Hukumat soatida soha istiqboliga qaratilgan bir qator takliflar berilib, kun tartibidagi masala yuzasidan samarali parlament nazoratini ta'minlashga kelishib olindi.